Bugün 29 dekabr Andijon avtomobil bozoridan sizlarni Nexia, Tico, Lacetti, Gentra, Captiva, Tico, Spark narxlaridan tanishtirib o'tamiz. Birinchi avtomashina Nexia 2 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Salon holatlari, bo'liklari bor. Media tizimi. ...93,724 yurgani. Balonlar. Yangi balonlar. Yaxshi holatda. Gazlar o'rnatilgan, temir metan. Zapaskalar bor aka. Zapaskalar bor. Gaz bog'lari ham yangi holatda. Aka urilgan, qurilgan joylarichi? Kraska. Toza bu. Toza. Kraskalari yo'q-a, petnomedniklari. Nech pul narxi aytyapsiz endi bunga? Aka 6600 yozinga kami bor. 6600 kami bor. Variantgachi? 3-4000 pul yet. Variantga ham beriladi-da. Shtroga beriladi. Nomeringiz necha? 93-li. 787. 787. 5550. 5550. Qiziqqanlar telefon qilaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa, ikkinchi Nexia'miz ham shu akamizdan 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Uni balonlari ham yangi holatda. Ishlab chiqarilgan bu qadar. Odamni tashlaydimi? ...254,560 yurgan. Media tizimlari. Salon holatlari. Bo'lik yo'q. Bo'lik tashlanadi. Bu ham bagajini ko'rsatamiz. Ochildi endi. Ikkinchi avtomobilimizda ham temir gaz balloni o'rnatilgan. Metan. Zapaska ballonlar bor. Bunimizning narxi 5600, ozgina kami bor ekan. Motor holatlari. Akkumulyatorlar yangi. Bo'ldi motor. kami bor dedi ikkinchi avtomobilimiz. Uni kraskalarichi? U ham toza. Motorlari, rasvodlari yo'q. Bu 254,000 yuzda xolos. 254,000. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilishi mumkin. Nomeringiz bir qaytarib ikkinchisiga. 93-li. 787 5550. Bizda keyingi mashinamiz Nexia 1. 99 yilda ishlab chiqarilgan. 98 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Balon holatlari. Sakalistkalar o'rnatilgan. Salon holatlarimiz polik tashalgan. Chikollar bor. Yurgani
623258 kilometrga media tizimi. Metan gazı o'rnatilgan. Zapaskamiz bor-a? Zapaska balonlari bor. Biroz yilgan, nu bor. Balonlari bor. Yangicha. Qovlatlarimiz. Motorlar qanaqa aka, rasodlari yo'q. Rasodlari yo'q. Rasodlari yo'q. Full tramblor. Akkumulyatorlari yangi. Tramblor. Ekonomistning motorlar. Akkumulyatorlari bo'lmaydi, yangi. Nech pul narxi aytyapsiz aka bunga? 4000 narxi aytyapman. 4000 kami bor. Ha, kamadi, bir emas. 2000 puli borlargacha variantga bo'ladimi? 3000 variantga yo'q. Kraska, petnolar qanaqa? Qayerlarda? 40% kraskasi bor. Qaysi tomonda? Endi yer bellarga endi jinne-jinne chiningan joyga. Ha, u yer bellari jinne-jinne tekizilgan. 98-inchi yil. Nomeringizni aytsangiz? 90-li. 525. 5385. 5385. Mayli bozoringiz bersin. Keyingi Nexia'mız 2009-inchi yilda ishlab chiqarilgan, qora rangda. Balon holatlari. Salonimiz. O'yiklar tashlangan, cho'llar bor. Oyna ko'targichlarimiz. Bunaqa kinopkalik. Bir 2648 kilometr yurgan. Media tizimimiz. Bundan temir metan o'rnatilgan. Zapaskamiz bor. Oldini ochdim. Motor holatimiz. Sonstrom diyor. Akkumulyatorlarimiz yangi. Aka, motor rasodlari qanaqa bormi? Motor rasodlari yo'q. Kraska joylarichi? Kraska bor. Qayerda? Kapot kirilgan. Kapot kirilada. Kraskalarimiz bor. Nomeringizni aytsangiz, sizga qo'ng'iroq telefon qiladi. 97. 97-lik. 581. 581. 1065. 1065. Keyingi avtomobilimiz Nexia 2, 2019 yil ishlab chiqarilgan, oq rangda. Olmayan balonlari, chiziqlari bor. Salon holatimiz. O'lik tashlanmagan, chuqurlar bor. Oyna ko'targichlarimiz knovichni. Avtotex xizmatidan istagan avtomashiningizni xarid qiling va aksiya ishtirokchisiga 376561 kilometr yurgan.
Aka bagajni ochib yuboring. Endi ochildi. 100 tali temir metan o'rnatilgan. Zapaskasi bor. Holatlar yaxshi. Aka kraskalar qayerlarda bor? Kraskasi kapot uzun kraskaga kelgan, chizilgan. Kapot tepas chizilgan. Ha, ana orqa eshik. Orqa eshikda bor. Kraska. Kapot chizilgan, kraska sepib qo'ygan. Pon sepilgan kapotga. Ha, bollar chizib. Motorimiz bir oldin motor. Аккумуляторларымыз бөлмені. Газ орнатылған. Мотор расходлар чаке? Расходы. Болмайды дегенімізден бәрі іште-піше болады. Іште-піше бар енді. Минілген машина 2009-шы жыл. Болады да бар, іште-піше. Номерыңыз нетші? Номер телефон номерім. 782 тан ғой. 782-10-14. 782-10-14 телефон номерлары. Қызықалла телефон құлады. Nexia'larımızı, yangi roqları, yangiləri 2014-cü ildə işləb çıxarılgan, 16-cı ildə satılgan. Novada idi. Maca uyudu. Hə? Hayır. Anonə qoyuyor. Qaysın? Qoyamız aka. Nə oldu? Nə saytınız oldu? Avtobazar. Avtobazar? Balonlarımız, ha. Üçə yürüyən, almashtırış kerak. Oyna kötarışlarımız Knobichni. Polik tashlangan, shollar qilingan. Yurgani 85000, 89 km yurgan. Media tizimi. Salon holatlari yaxshi holatda. Üstəlik temir metal o'rnatilgan uya. Zapas balonlar bor, yaxshi holatda. Моторымыз соңыз трамблер, аккумуляторлары яңге. Әке кираскелары қаны қар? Бар мұй оғы мұй? Таза кираскелары таза. Мотор асотлары че? Ада ойлай яқшы. 85 мүй үлді. Номерыңыз нетші? 99 4348. Нече бұл нағайты яс бұл не? 6800. 3-4000 пұлы барларға бар ет кәте? Нақ бұлге. Мәл қызық қалда телефон қыладымды. Мазарыз берсін. Нексияла көрсатыша дауым етамыз. Кейінгі Нексиямыз 96-ші елді шылап шықарылген. Қаны қарайын дейлады бұл әке? Қаны қасы бет дейлады? Zangor, svet. Balon holatlari yaxshi. km yurgan media tizimimiz. Salon holatlari. Chiqurlar bor. Polik tashlanmagan. Oyna ko'targichlarimiz Knobichni.
ko'ramiz. Ustali temir metan o'rnatilgan. Zapaska balonlar bor. Balon qanaqa bo'lamay aka? Motorumuz Sonstramlyor. Lüks kondisioner dedizmi? Lüks kondisioner, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Motor rasotlarichi aka? Nima rasotlari? Motor rasotlari yo'q. Kraskani faqat qaysi tomonda petno bor dedingiz? Krilo. Mana shu kriloda petnomiz bor. Nomeriz nechchi? 99-lik. 302 66 37. Qiziqqanlar telefon qilishi mumkin bemalol. Keyingi mashinamiz Gentra qizil rangda 2018-yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari yo'q, sakatiska ishlari bor. Salon holatlarimiz, oyna ko'tarishlarimiz, novishni chuqurlar qilingan, polik yo'q. Km yurgan. Media tizimimiz. Yo'q, kepkal akamizdan. Milli keldik, ha? Milli keldik deyman. Yo'q, nima ketar ekan? Biz bir yaka yapıyoruz. Biz bir yaka yapıyoruz. Biraz oynatılgın. Olduk siz. Üstali. Üstali ya bu hake? Ha, üstali. Üstali. Temmin metan oynatılgın. Zapaskalarımız, damkiratlarımız bor. Ha? Motor holatlarimiz, akkumulyatorlar yangi, motorlar bir oldi, motor lüks yevro kelyapti. Politsiyasi qanaqa bo'ladi aka? 1 euro. 1 euro. Kraska joylarichi? Nari yashida shilingani bor. Sa, devorga shilingan. O'ng yashida ozgina shilingan joyi bor. Bir qat. Bir qat. Mana shu tomonda. Nech pul narx aytyapsiz aka? 9000 aka. 9000 kami bor. Variantchi. Mana yaqin ko'ra. Oz-oz kelganlar bilan kelishiladi. Nomingiz nechchi? 93-lik. 259. 259. 81-88. Keyingi Nexia 2-miz 2009-yilda ishlab chiqarilgan oq svetda. $300,000 o'tgan yurgani, balonlari yaxshi holatda. Salonimiz polik tashlangan, chixollari bor. Oyna ko'tarishlarimiz knovishni. Yurgani 300 mingdan o'tdi. Media tizimi. Ha,
Stali temir metan o'rnatilgan zapas balonlari bor. Motor holatlarimiz. Motor rasodlari qanaqa aka? Motor rasodlari yo'q, akkumulyatorlari yaxshi holatda. Lyuks deyiladimi bu endi? Lyuks 5 konditsioner. Kraska joylarichi aka? 0000 dan suv chiqaruvchi, yarim teshikda. Petnosi bor. Chiqaruvchi petnosi bor mana shu joyda. Nech pul narxi aytyapsiz aka uni? 5000 aytyapmiz, biz ozgina kami bor. 5000 kami bor. 2-3 ming puli borlarga variant qachon? Bo'ladi. Variant ham bo'ladi. Qancha muddatga? 1 yilgacha. Qancha? 1 yil emas-a? Yo'q, 4-5 oy. 4-5 oy puli yetmaganlarga variant ham bor. Nomeringiz nechchi? Nechchi nomer? 94-lik. 94-lik. Ha. Akamkini 94-ga keldi. 93 meniki yozib. 93 253 89 96. 253 89 56. 89 96. 89 96 qiziqqanlar telefon qilishi mumkin. Keyingi mashinamiz Nexia 2 2013 yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz yaxshi qolmoqda. Yana o'zgina yuradi. Salonlarimiz polis tashalgan, chikollari bor. O'yna ko'tarishlarimiz. Yana bir 170905 km yurgan. Media tizimi. Aka propanmi? Propan. Propan. Propan o'rnatilgan ekan, motor holatlarimiz. 1.6 motor, akkumulyatorlar yaxshi holatda. Qanaqa lyuks deyiladimi aka bu? 5 konditsioner lyuks. 5 konditsioner lyuks. Kraska joylarichi aka? Kraska yo'q, xudo xolasa. Kraska yo'q, toza. Toza. Nomeringiz nechchi aka? 97-lik. 97-lik. 339. 339. 02. 02 15 15 qancha kami bor? 6000 dan ozgina tushib beraman. Magazin narxi 57. Magazin narxi 57, 6000 dan tushib beriladi. Variant o'ynayoramiz. Variantlarga pul yetmaganlar bilan kelishib oladi. Qiziqqanlar telefon qilishi mumkin. Keyingi avtomobilimiz Cobalt avtomobili. 2016 yil ishlab chiqarilgan. Oq rangda. Yaxshi holatda. Salonlari bo'lik tashlangan, chiqo qilingan, oyna ko'targichlarimiz knopkachni. Media tizimlari. Yurgani qanaqa aka? Yurgani? Ha, elektr. Elektrmi? Kilometr yurgan. Mana aka uni bosib oldi. 3 talimi bu? 90 tali. 90 tali temir metan o'rnatilgan. Zaparkas 14 zavodskoyda. Zaparkas
bo'lsa bu. Mana zapaskamiz yangi holatda. Kraska joylari shu aka. Kraska kapotda bor. Oldi kapotda. Eshiklarda bor. Eshiklarda bor. Qaysi eshikda? Orqa eshikda, chap tomonda. Nech pul narxi aytyapsiz aka? 9.5 kami bor. Pul yetmaganlargacha 2-3 ming. Nomeriz nechchi? 99lik. 902. 902. 89.50. 89.52. Qiziqqanlar telefon qilishlari mumkin. Keyingi mashinamiz Lacetti. 2011-yil ishlab chiqarilgan. Qora rangda. Balonlarimiz yaxshi holatda. Salonimiz polik tashlanmagan. O'yna ko'targichlarimiz knobishni. Yurgani 106.367 km yurgan. Media tizimi. Media tizim. Apa tu sekali ya? Calut. Gaz o'rnatilmagan mı? Propan. Nima deydi buni? Tanga tabletga balon propan o'rnatilgan. Zapas gazchi. Zapas gaz uydi. Zapas gaz uydi. Olib berilarda kelishilsin. Kraska joylari qanaqa aka? Toza. Nech pul narxi aytyapsiz endi bunga? 8 ming kami bor. 1-2 ming pul yetmaganlarga variantgachi? Berilaveradi. Variantga qilib berilaveradi. Nomeringiz nechchi? 94-lik 106 50-52. Mayli bozor. Bizda keyingi avtomobilimiz Gentra avtomobili. 2014-yil ishlab chiqarilgan 1 euro avtomat korobka. Holatlari yaxshi. Mana g'omonon anaqasini ochib qo'ymaydik, orqasini. Voy, kapotni ochib qo'yindikmi? Salon holatlari polik tashlangan chiqollari bor. Oyna ko'targichlari avtomatiki. Avtomat korobka, media tizimi 37 ming km yurgan. 25 milliondan bo'lsa bo'ladimi? Qarda cho'tibga sotib qo'yaman, sol ketyapti. Zapaskalari tushmagan. Bu hali bir key o'zing kelgan. Temir metan balon o'rnatilgan. Zapani ko'rsatgan o'zing keladi. Zapaskalar yangi holatda. Konkretlar bor. Narx qancha aka buni? Narx qancha aytyapsiz? 8800 kami bor. 2-3 ming pul yetmaganlargacha variant kelishilaveradi. Nomeringiz nechchi? 93-lik. 93-lik. 252. 252. 0577. 0577. Qiziqqanlar telefon qilishi mumkin. 2015-yil ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobili, maloshni svetda. 3-chi pozitsiya mashinamiz, balonlari yaxshi holatda. Salonlarimiz o'yna ko'tarishlari knobishni polik tashlangan. Chiqollar zavodskoy. Media tizimi
yürüyen 75.701 kilometre yürüyen. Kaça? 75.000. Ha 75.000. Olatlarımız. Aha. Motor holatlarımız, akkumulyatorlar yangi. Motor asotları yok ha hala. Ya da 75 milyon kadar asot olar. 5 milyon. Orkaç orkanı aç birisiz. Gaz ornatılgan mı? Gaz ornatılgan. Santali temir metan o'rnatilgan. Zapaskalarimiz yangi holatda. Yo'q. Kraska joylari chaki? Yo'q. Kraska joylari yo'q, mashina toza. Necha pul aka narxi buni? 9000 kami bor. 9000 kami bor. Variantchachi kelishila oladimi? Kelishila oladimi? Variant kim gelişi la uğradı? Nomeriz netçi? 90'lı. 90'lı. 519. 549. 29.09. 29.01. 29.01. Kızıkkarla telefon kılıçları mümkün. Bizde Cobalt avtomobili 2013 yılı işler çıkarılıyken. Avtomat korobka bu ya. 2400 bor. Balonlarımız yangi holatda. Salonlar. Zaskoy. Çol poliklashlanmagan. Oyna ko'tarishlari knobishni. 186.000 kilometre yurgan probek media tizimi. Avtomat korobka aytib turganimizdek. Salon holatlari. Motor holatlarımız. Akkumulyatorlar yaxshi holatda. Aka bunga qancha aytyapsizlar? Buni 7800 kami. 7800 kami bor. Variantga bu ham kelishila oladi. Yo'q, bankga berishimiz mumkin. Bankga berish mumkin. Kraska holatlarichi, yo'qmi? Jichcha kapotdan 3 ta petnosi bor, orqa eshigida moldinni pastida, eng pastida jichcha petnosi bor. Bo'ling usha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nomeringizni qaytarib yuborasiz aka? 252 1577. Mana siz qala telefon qiling. Bozoringiz bo'lsin. Bizda yangi Nexia 2 avtomobili 2014 yil ishlab chiqarilgan turgan mashina. Gaz ham o'rnatilmagan hali. Balonlari yangidi. Salon holatlari bo'lib tashlangan. Chuqurlari zavodga chuqur. Oyna ko'tarishlarimiz 1.3 noy. Yurgani 8020 kilometr yurgan, 8000 kilometr yurgan. Media tizimi zavodskoy. Bizga gaz o'rnatilmagan. Mashinamiz benzinda.
Zapas ke baloni yangi tushmagan kraskalari. Orhon. Простой машина, аккумуляторлар яңа халатта. Яз орнатылмаган айтып өткәнбез. Шунаны йылы 2014. Краскалары таза. Краскалар таза. Нечә сумнан хатабыз? 7200 kami bor. 1-2 ming dollar pul yetmaganlarga kelishlar variantga. Variant ham kelishlar. Nomeringiz nechchi? 549-7799. 549-7749. 77. Boshqa qatta ayting kodi bilan. 90-549-7799. Qiziqqanlar telefon qilishi mumkin. Bizda 2017 yilda ishlab chiqargan Nexia 3 avtomobili. 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Oq rangda. Balon holatlarimiz. Yangi. Ekstra kuchlarimiz qonun shuni. Polik mamlaka polik tashlangan. Chiqurlar qo'yilgan. Namozni yurgani 102726 km yurgan. Media tizimi. Shunamiz o'rtas. 65 tali temir beton o'rnatilgan. Zapaskalarimiz. Zapaska balonlar bor. Bro'lti motor, akkumulyatorlarimiz yangi. Lyuks konditsionerlari. Ha, 4-chi pozitsiyada avtomat tarafda hamma yo'qolgan bilan. Kraska joylari qanaqa aka? Kraska mana bitta krelada kraskasi bor. 10 kutilarda kraska bor. Bir ikki yerda petnosi bor. Ichiga o'tmagan. Otga krelada mana. Narxini qanaqa aytyapsiz aka? 40 ganda, bunday robotdan 40 gan, mayerda. 4200 dollar puli borlarga beriladi. Qolgan 4000 dollarini 6 oy davomida yuzvarishga. Nomeringiz nechchi? 93. 93'lik 787 31 0 var. Galata telefon qilishi. Yaqinda. Ukrainada. Balon holatlari yaxshi holatda. Salonimiz oyna ko'tarishlari. Kinovishni chiqib qilingan. Qo'rilan samnaqa gazon holatda 79 ming km yurgan. Media tizimlarimiz, mexanik korobka. Thank you.
90 tali temir metan balon o'rnatilgan. Zapaskalari yangi holatda, kraskalari bilan damperatlar bilan. Tirchilik bu. Ha, tirchilik. Yaqin qilinmi, hech qilinmi? 11 kami bor narxi. 11 kami. Kraska joylari qanaqa aka? Kraskalar toza. Nomeringiz nechchi? 99433-7157. 99433-7157. Boshqa qayta aytaylik. 99433-7157. Qiziqarlar telefon qiladi. 11-yil ishlab chiqarilgan Lacetti avtomobili. 3-chi pozitsiya avtomat korobka oq rangda. Balonlarimiz yaxshi holatda. Salon holatlari, oyna ko'tarishlari, knobichni polik tashlangan, chuqurlar. Avtomat korobka. Media tizimi 175 000 km yurgan. Toqson tali temir metan o'rnatilgan. Zapaski balonlarimiz bor, damkrat. Zapaskalar bor, damkratlar bor. Motor holatlarimiz, motor rasodlari yo'qmi aka? Akkumulyatorlar yangi. Kraskalarchi aka? Toza. Kraskalar toza. Nech pul narxi aytyapsiz? 8,5 ming kami bor. Variant qachi? Qanchaga? 2-3 ming pul yetmaganlarga. Biroq 2 oyga bo'lsa? 1-2 oyga variantga ham kelishlar oradi 2-3 ming dollar pul yetmaganlarga. Nomeringiz nechchi? 97-lik. 584-70-02. 72-12-2. Spark avtomobili 2016 yilda ishlab chiqarilgan oq rangda 2-chi pozitsiya. Balonlarimiz ancha yurgan, yana yuradi 6-chi. Salom. Salon holatlarimiz, uni ko'tarishlarimiz, qanaqa polik tashlangan. Chiqollar qilingan. Balon qorasi beraymi? Media tizimi, mexanik korobka. Eli 2000 km yurgan avtomobilimiz. Shart emas aka. Gaz o'rnatilmagan ekan-a? Gaz qo'yilmagan. Damkrat kuchlarimiz, zapaskalarimiz bor. Mashinamiz benzinda. Yo'l
bozorni kirishi bor oldindan 2.5 metr qilyapti. Ochdim. Boshqa bozor degan nomer 142 rangi oq. Ko'ringlar. Komukning nomeri 2015. Motor qovlatlarimiz 2-chi pozitsiya. 2014 yil qovoq. Kondisionerlar bor. 2.5 metr qilyapti oldindan. Qimmatlar. Boshqa kirishi bor ekan. Bu nomi kim nomida? Motor 790 nomeri ko'ringlar. Nechta bor ekan 2400. Trasga joylari qanaqa aka? Trasga orqa eshik, orqa eshik bilan karnizda bor, shopirda. Orqa eshik bilan o'ng tomonda karnizda trasga joylari bor. Nechta pul narxiyapsiz aka? 6.5 ming. 6.5 ming kami bor. Nomeringiz nechchi? 90216 05 78. Qiziqarlar telefon qilishi mumkin. Bizda qiziqqanlar uchun Captiva avtomobili. Captiva Tour. Balonlarimiz sakadiska yaxshi holatda. Salon holatlarimiz. Gazonni ichi o'rib tashalgan, kojumni ichi avtomat korobka. ...34768 km yurgan. Media tizimimiz. Alum holatlari. Qancha narx aytayapsiz aka? 25 ming. 25 ming kami bor. Variantgacha 5-6 ming yetmaganlarga. Variant batter kelishiladi. Batter ham bor, variant ham bor. Nomeringiz nechchi? Telefon nomeri boshida yozilgan. Shuni oling. Kameraga bo'lyapti. Hol telefon nomerimiz. Qiziqqanlar. Mana shu uchala raqamga telefon qilishlari mumkin. Keyin Captiva'mizdan shu akamizdan 2016 dedizmi? 17. 2017 yil qora rangda. Yengil mashinaga bir sertifikatimiz bor ekan. Yengil mashinaga bir sertifikat turadi. Ikonaga mashinaga zapaska kirishi yo'q deb aytadi. Konsakatska. Qolar ancha yurgan. O'ziga sabr bo'lish kerak. Gazonovi poli tashlangan. Chihollari. Kojinli chihol. Avtomat korobka. Arendaga qo'yamiz. Yechim o'tkazib o'tar endiga olamiz. Shunigasin nomeri. Yechimimiz bor. Shaharimizda onalar qalbi bor. Buning narxi qanaqa aka? Bu ham shunaqa 25 ming tushib beramiz. 25 ming kami bor. Variantga ham bor, barter ham bor. Barter variantlar kelishiladi. Nomeri ham qoladi. Nomeri ham qoladi qiziqqanlar. 3-5. 55. Qora kimdan ekan? Yengil mashinaga bir sertifikat bor. 16 yil. Yengil mashinaga bir sertifikat bor. Keyingi sparkimiz
Cika svetteyken mokri asfaltı yangi. Yangisi. İkinci pozisyon 2018 yılı ishlab chiqarilgan. Balon holatlari. Yangi holatda. Salonimiz. Nonushtani ko'targichlar. Polik tashlanmagan, chuqur. Chuquri bor. Mashinamiz 39 000 km yurgan. Menda tizimlari. Yani korobka. Beshtali temir metal o'rnatilgan. Kraska joylari qanaqa aka? Kraskalar toza. Necha pullar aytayapsiz? 7000 cha kelishtirib beraman. 7000 cha kelishtirib beramiz. Variantga bartergachi. Bo'ladi. Unga ham kelishib oladi. Nomeringiz necha? 570 54 20 motor. 570 54 20 motor. Qiziqarlar telefon qilish mumkin bemalol. Tiko avtomobili 1999 yil ishlab chiqarilgan, oq rangda. Balonlar almashtiriladigan holatda. Bunlar polik tashlangan, chuqur qilingan. Yurgan kilometr. Motor holatlari. Akkumulyatorlar. Bering, kraska joylari qanaqa aka? Kraskasi bilmayman aka. Kraskasi ham. Nech pulni aytayapsiz? 2.5 ekan bu. Variantgachi? Variantga yo'q. Variantga naq pul yo'q. Nomeringiz necha? 93-li. 93-li. 783. 783. 7929. 7929. Qiziqqanlar telefon qilish mumkin. Keyingi Tiko avtomobili 1997 yil ishlab chiqarilgan. Balon holatlari. Salonlari. Salonlarda polik tashlangan. Chuqurlar bor. Yurgan kilometr. Media tizim. Thank you.
Kiraska joylar qanaqa aka? Petnolari bor. Petnolari bor. Nech pul narxi aytyapsiz? 2300 kam bor variant aytdi. Naqd pulga kelishlari. Nomirchi? Qanaqa nomir? Telefon nomiri. 93-lik 706 46 31.